Voy, Samarqandlik bobocha kuyovim keldi. Qaynonam qani, og'ziga puli bilan uraman. Mashinangiz ko'rinmaydi, sindingizmi deyman a? Samarqandliklar sinmaydi, sindiradi. Shaxsiy samolyotim taylab ketdi. Rosa kamtarsiz-da, kuyovjon. Arzimagan 250 million uchun menga telefon qo'shsanmi? Bor, berib yubor pulini. Qizim, kuyov Urgutdan emasmi? Nima ish qiladi o'zi? Man haligacha bilmayman qayerdan pul kelishini. To'yda rosa isrofgarchilik bo'ldi a. Pul ketsa ketsin, obro' ketmasin. O'zi boru siz menga oxirgi payt e'tiborsiz bo'lib qo'ygansiz, mani sevmaysiz. Himmatingizda cheki yo'q, sevaman sizni. Jiddiy ishlar bilan band bo'lsalar kerak a. Aa. Ikki xona yetadi. Uch xona. Aa, sizga gapim bor edi. Hozir bilasanmi, PUBG Mobile yangilangan versiyasida yangi qiziqarli xaritani WOW rejimida sinab ko'rishing mumkin. Esimda, Labubu bering deganing. Mana senga Labubu. A PUBG Mobile Labubu xaritasiga o'qishsang, ichida maxsus kuchaytiruvchi effektlarga ega bo'lasan. O'zi nima demoqchi edinglar? Xullas, uch xonali uyingizni oyimga berib borolmaysizmi? Samarqandliklar boy bo'lishi mumkin, lekin qaynonani quli emas. Честь ga to'g'ri kelmaydi.